Men dunyoga nima qildim, o'zing yorug' jahonim, o'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim, yolg'izim yagonam deygin, topilgan koshonim deygin, o'zing meni ulug'lardan ulug'imsan vatanim, shodon kunim gul otgan sen chechak otgan izimga, nolon kunim yupatgan sen yuzing bosib ko'zimga, singlim deymi, onam deymi, hamdam do'xon xonim deymi, oftobdan-da o'zing mehri ilig'imsan vatanim, sen mashrabsan xalqqa mol balxi dorga osilgan, Navoiysan shoh tanida faxrni duo qilgan, Yassaviysan men deb qo'lingdan da'vo qilgan, ming bir yog'i ochilmagan qo'rig'imsan vatanim, sen Xo'jandsan Chingizlarga darvozasin ochmagan, Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan, muqannasan qorachig'in olovlarda chaqnagan, chiroqlarni ko'rgan cho'pon cho'lig'imsan vatanim, kim Qashqarni qildi makon, kim Enasoy tomonda, Jaloliddin Turkistonda, Boburiy Hindistonda, bu qanday yuzqaroliq deb yotishar zimistonda, tarqab ketgan 96 urug'imsan vatanim, o'g'lim desang osmonlarga g'irot bo'lib uchgayman, chambil yurtdan Alpomishga navkar bo'lib tushgayman, padar qushdan pana qilib ulug' begim quchgayman, g'ijir-g'ijir tishimdagi so'lig'imsan vatanim.